Bu tasavvuf mu? Yok ki rostdan ham bu yerde nimalardir bo'lyapti. Albatta o'z fikringizni kommentariyga yozasiz degan umiddaman, chunki sizning fikringizga juda ko'pchilik muhtoj. Nega O'zbekistonda sportchilarni kamaytirishmoqda va nima sababdan sportchilarni yo'q qilishmoqda? Aziz yurtdoshlar, dahshat bomba video bor sizlarga. Hozir hammasini tomosha qilasizlar. Faqat yagona iltimosim, videoyimiz kengroq tarqalishligi uchun sizni va mening pokamiz bir yillar yetib borishligi uchun at dushi bitta like bosishingizni iltimos qilaman. Kimdan kim like bosgan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin. Va albatta chiroyli fikringizni kommentariyda kutib qolamiz. Videoda boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiy va siz ayni onda ha, Max Vazif kanaldasiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, siz ham mezmon bo'lishingizni, ya'ni obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Obuna tugmasi pastda qizil rangda bo'ladi. Agar u kul rang bo'lsa, siz uje obuna bo'lgan bo'lasiz. O'shaning uchun e'tibor berib qo'yishlarini iltimos qilaman. Xo'p, endi sizlarga savol. Javobni kommentariyga yozishingiz mumkin. Nimaga O'zbekistonda sportchilar o'lmoqda? Bu yerda nima gap so'z bor? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, fikrlaringizni kommentariyga yozishingiz mumkin bo'ladi. Nafaqat men, boshqa insonlar ham ana sizlarning fikrlaringizni o'qib boradi. Aziz yurtdoshlar, videoda boshini yangilik bilan boshlamoqchiman. Ham yurtimiz andijonlik sportchi aralash jang ustasi Nursulton Ro'ziboyev kuni kecha mana xudoholasa kamarni kamar uchun jang olib borib, unda g'alaba qozondi va kamar bilan O'zbekistonga yetib keldi. Andijon hokimi Nursulton Ro'ziboyevning otasiga Gentra avtomobilini hadiya qildi. Qisqacha video rolik bor, marhamat tomosha qiling. Tamam, mağana tokada kımadık ki. Ha, bu da bir xil ekan. Ha, bak, qiz Saqolasi uni ham ko'chirib. Endi esa yomon xabarga o'tamiz. Xabaringlar bo'lsa kerak, kuni kecha aynan meni kanalimda chiqqan yangiliklardan biri, xabarlardan biri yana bir sportchini pichoqlab o'ldirishdi. Eng achinarli tomoni u sportchi ham Qashqadaryoli va marhum Murod Xonto'rayevni shogirdining hamshahari. Nimaga qashqadaryolik sportchilarga bunday muomalada bo'lishmoqda? Aziz yurtdoshlar, hammaga sir emas. Shaxsan o'zim ham sport maktabida ta'lim olganman va men ham qo'rqmay ayta olamanki, bizning davrimizda, ya'ni o'sha 5-6 yilda uyog'i sport federatsiyalari bo'lsin, sport o'yinlari bo'lsin, u yerda ham korrupsiya bo'lgan. Любой insondan so'rashingiz mumkin, olimpiyski chempion bo'lsin, jahon chempioni bo'lsin, yoki umuman sportni tark etgan oddiy bir inson bo'lsin, hammasi tasdiqlaydiki, bizda sportda haqiqatda aytaman, sport farqi yo'q, boks bo'lsin, futbol bo'lsin, boshqa bo'lsin, korrupsiya bo'lgan, o'sha katta-katta zodagonlarda bolalari rezultat bermasa-da chempion bo'lishligi, o'sha aytaylik, jahon chempioni bo'lishligi uchun sayohat qilishligi uchun qatnashishgan.
va o'shaning uchun ham bizda natija juda ham nol bo'lgan va bilasizlar o'zi prezidentimiz kelishi arafasida hamma narsa o'zgardi. Xudo xolasa mana sportchilarimiz o'sha olimpiya o'yinlarida, jahon chempionatlarida uje kimligini, qanaqaligini, qaysi davlatdanligini isbotlab qo'yapti va shunga qaramasdan albatta o'zaro dushmanlar ham, o'zimizni ichimizdagi dushmanlar ham ko'paymoqda. Albatta bunga mana ziddiyat kelib chiqib, bir-birini o'ldirishgacha borayotgani hech kimga sir emas. Xo'p, aziz yurtdoshlar, sizlarga hozir o'sha sportchini nimaga o'ldirgani haqida qisqacha xabar bor, o'shani taqdim etmoqchiman. Marhamat. Dzyudo va kurash bo'yicha jahon chempioni Jamoliddin Rasulovni boshqa bir sportchi pichoqlab o'ldirdi. Bosh prokuratura matbuot kotibining bergan ma'lumotiga ko'ra, 13-sentyabr kuni soat 21:30 da fuqaro tanishi Jamoliddin Rasulovga qo'ng'iroq qilib, undan xarid qilib olgan vitaminini tavsiyasiga ko'ra iste'mol qilgan natijasida sog'lig'i yomonlashganini, shifokorlar bu kasallikning davosi yo'qligini bildirganini aytib, uni uyi oldiga chaqirgan. Ular ko'rishgach, o'zaro janjallashib qolib, qotil yonida olib chiqqan oshxona pichog'i bilan Jamoliddin Rasulovni turli sohalarga bir necha marotaba urib, qasddan o'ldirgan. Holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atildi. Jinoyatchi esa protsessual tartibda ushlangan. Avvalambor marhum sportchilarimizni joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. O'zbekiston davlatiga o'z hissalarini qo'shganligi uchun tanitishlik borasida Alloh rozi bo'lsin. Bulardan doimo bizga yodimizda, esimizda turadi. Bularga qancha nima deydi, rahmat aytsak, ular haqida qancha ko'p gapirsak kam, chunki sport o'ziga yarasha qiyin bir kasb bo'ladi. Xo'p, aziz yurtdoshlar, albatta siz ham o'zingizlarni, fikrlaringizni, sizlar ham o'zingizlarni izohlaringizni kommentariyaga qoldirasizlar degan umiddaman. Asosan o'sha jinoyatlar min sportchi bo'lsin yoki oddiy fuqaro bo'lsin, taksis bo'lsin, Qashqadaryoda ko'plab kuzatilmoqda va o'ylaymanki, bu narsani ham oldini olib davlat xodimlari o'sha yerdagi aytaylik tekshiruvni ancha kuchaytiradi degan umiddamiz. Aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Tez orada yana ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizga ehtiyot qiling va erkin fikrlashdan qo'rqmang. Kommentariyalar sizlar uchun doimo ochiq. Ko'rishguncha xayr.